Hazır buxar adıyla hayatımızdan başlayınca. Neç buxar adıyla? Zaman çakırasını yönlük yanında bir de adım yapabilirsin, bir de adımı uzun da bakarız. Çakır bu değil. Turta adamdan da geldik mamur, iki tane kilo basıken, hazır iki tane. Nasıl bakıyorsunuz? Azalar çakırasını. Zafırın çakırın. Çakır bu değil. Mikrofon yok koyayım da. Selam aleyküm. Aslanım zaptırdı. Selam aleyküm. Ha, uzun batıra tutan geçen gün yapsın sana. Ülke geldi diye sadeşmezsen. Buxoro viloyati diye biraz rahat yaşarsın. Yeni boştan nasıl? Geri topşu. Sınav kodisi. Davatlar halamda ve ticari tartışma sırası boş mutlaka Merkezi aparatı boş hanıma boşluları, yürüzü bölümü boşluğu, karılar bölümü boşluğu, sizler subat yaşantı. Kısa malum abi yapar bu siz. Şimdi hakikaten bazı ikinciler de topçuru varsız. Bu, hazret nokta. Şu bayit, başı oralıda nümayar organ biz, inovat servajlan işliydi, nümalaket vardı, nümayar şahsen Bukhara'da nişo babulatken, kurgan bu siz yapar bu siz. Mikrofon yok öyle. İşilmadı mı yapır gelmiş üçü? İdil abone, ben gelip şu altın blankeli yaptı da o osmanede, şu buradan. Öz istorisi malumat verip, vazirliğini, Buxoro'da, numa işle kvatkanını, havariz varmışlar yapır bu siz. Ben Aslan Zafı'dan Şakat Bey. Ben inovasyonlu kolaboratörü şu kolaboratörü aslında ölçüm şartlar aslında uzunla topşırdı. Kattu kattu yapırın işte bize. İnovasyon sözü üzerinde malik Marmos'tan boşlasak inovasyon insanı intelektüel faaliyeti onun fantazisi, icadı, icare onu, kasvetleri, ihtiraları gelişiyorlar. Onu oku vermeye, o yüzden sorular izlen çünkü ben de internet oku verip nasıl oturuyorlar, nasıl kabul ediyorlar. Alın aldılardan, kağızları alıp koyun. Azamet kağızları alıp koyun. Bir yerde, ne o? Ahmak adam oturuptu mu bir yerde? Kim oturuptu bir yerde? Bizden oku vergeni ben koru oturmayınız o. İnovasyon neşe oturup o? Adam şuna kayan bir. Okey, inovasyon neşe oturup o? İnovasyon. Çisto pi ne çiketin? Uçkutun yüzden ötüyor ki. Kanca zanıklan ya kadar yukundu. Mikrofonu yatırıp olayım, cevabına yakal şunu söyleyelim. Çislopi'nin kançası anıklan ya hazır ikun geçe. O da çislopi'nin mi o? Nımanı bilir misin pi orkali? Pi orkali şu aylanan uzunluğunu anıklaştı, işletmedi. Doğru. Japonya'nın premier ministrinin adı neydi? Yaponiyanın premier ministrinin adı neydi? Premier ministri. Bilmem ne dedim. Ne oldu bana? Ha, tıcı olarak seçtirişli gendi. Ne dedim? Çünkü nasıl ki ben başı prezident taraftan
innovatsion hududlarni tanlab olganlar Buxoroda qaysi raqa hududga kiradi innovatsion hududi? Qaysi tuman? Tumani Romitan tumani innovatsion hudud deb tanlab olingan. Bu tijoratlashtirish deganda bir g'oyani, loyihani ishlab chiqqandan keyin uni rivojlantirish uchun uni qo'llab-quvvatlash davlat byudjeti hisobidan qo'llab-quvvatlash deb tushunaman. Xo'p, loyihalashtirganda biznes plan, biznes plan ichiga nima qiladi? Menga bitta tashkilot bu Buxoroda bitta tashkilotni olib SWOT analizi qilib bering menga. SWOT analiz bilasan nimaligini? Korxona olasiz, proizvodsionida, biznes korxona. Biznes planning o'zi ichiga nimalar kiradi? Asosiy naqada biznes plan shakllantirilayotganda, i keyin shu korxonani SWOT analizini qilib bering menga. Masalan, bir korxonadan kelib chiqadigan bo'lsak, loyihaning qiymati qancha, o'z mablag'i, kredit qancha, uni foydasi qancha, ishchi xarajatlari barchasi hisob kitob qilinib, u necha yilga foyda beradi? Mana shularni biznes planga kiritiladi. Nechta ish o'rni yaratiladi? Xo'p, shu qorqa endi aniq bitta korxonani olib, SWOT analizini qilib bering. SWOT analizi, korxona SWOT analizini qilib bering. Masalan, tekstil korxonani oladigan bo'lsak, tekstil korxonani tekstil korxonani masalan mahsulotni ishlab chiqarishi qancha, to'g mahsulot xomashyoni tayyorlaguncha ketadigan mablag' qancha, nechta ish o'rni ishlaydi, unga elektr, gaz, to'k xarajatlari qancha, ish haqqi, mana shularni nima qilgandan keyin qancha necha foyda olinadi, mana shular biznes rejaga to'liq kiritiladi. Aka, mana hozir siz ishlagan ekansiz, Buxoro viloyati iqtisodiy taraqqiyot kambag'allikni qisqartirish bosh boshqarmasida ishlagan ekansiz. Buxoro viloyatining drayverlari qaysi iqtisodiyot bo'yicha va nima taklifingiz bor Buxoro viloyatini mana именно iqtisodiyot taraqqiyot va kambag'allikdan qisqartirish chiqarish bo'yicha nima taklifingiz bor bittadan tez-tez? Aha. Masalan, yangi masalan yo'q ishlab chiqarish yo'lga qo'ymoqchiman, misol taklifini bermoqchiman. Yo'q, bizada ko'pincha ishlab chiqarilmaydi umuman, chetdan olib keladi. Shuni agar innovatsiya texnologiyalarini kiritganda o'zimizda yo'q ishlab chiqarish va eksportni yo'lga qo'ysa bo'ladi. Ikkinchi masala, masalan, neft zavod. Neft zavodlarda qayta ishlanadi. Mana noto'g'ri tushundingiz. Uzr, mana noto'g'ri tushundingiz. Men aytmoqchimanki, viloyat kesimida deyapman. Driver nima va sohada, qaysi sohada deyapman? Men ana loyihani aytayotganim yo'q. Viloyat kesimida drayverni aytding va umuman mana iqtisodiyotni taraqqiyotni obezpechish qilish uchun, kambag'allikni qisqartirish uchun nima qilish kerak viloyatda? Viloyatda misol erkin iqtisod zonalarini kengaytirish, yirik-yirik loyihalarni tashkil qilish, keyin masalan qishloq xo'jaligi yo'nalishlarida issiqxonalarni tashkil qilish, shularni hisobidan yangi mahalliy korxonalarni tashkil qilish hisobiga kambag'allikdan chiqarish mumkin. Startup loyiha nima ekan? Startup loyiha? Ha. Bo'ldi, rahmat. Savolim yo'q. O'lkin chaqirib, bo'lchib ketursangiz bo'ladi, suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Azamat, o'zingizda savollar yo'q? Savol yo'q. Avval chiqib ketursanlar, keyingi nomzod chiqib. Значит, innovatsiya rivojlanish vazirligi hududiy boshqarmamizda Buxoro viloyatidagi topshiribsiz nomzodingizni komissiya a'zolari suhbat o'tkazadi. Endi biz ishlab ketgansiz, markazdan ko'rsatilgan. Hozirgi kunda qayerda ishlaysiz? Kino texnologiyasi katta o'qituvchiman.
Хорошо. Endi qisqa vazlida ishlayotganda yutuqlaringizni gapirib o'ting. Biz bilamiz, endi gapirib o'ting. Qani bilmagan hollari. Ikkiga biz vazlikdan ketgandan keyin o'sha kilni oldi bo'ldi-da, vazlikdan ketganingizga. Shu qatlada ishladingiz, nimalarga erishdingiz, ilm qildingizmi? O'sha adashmasam, ilm qilaman degan edingiz-da. Shularni gapirib o'tsangiz. Innovatsion rivojlanish vazirligida, demak, asosan agar yutuqda aytish mumkin bo'lsa, demak, Vinkos kompaniyasi bilan nima qilganmiz? Xalqaro shartnomalar nima qilganmiz? Bazasini tayyorlab, bundan tashqari Olmaliq kometallurgiya kombinatiga, demak, 2 million dollar atrofidagi investitsiyani dastlabki debochasini qilib berganmiz, ya'ni Koreya Respublikasiga zarur bo'lganda Olmaliq kometallurgiya kombinatidan demak, tezlashtirilgan shartnoma asosida Wolfram yetkazib qo'yish bo'yicha. Men demak, boshda boshladim. Sharafiddin bilan birga, keyin oxiriga qanchalik yetdi, yetmadi uni bila olmayman, to'g'risi. Lekin vazirlik, ya'ni bosh vazir o'rinbosari o'rinda xatlar chiqarib, nima qilganmiz. Bundan tashqari, endi vazirlikdan ketganimdan keyin vazirlikdagi, ya'ni o'zimga yuklatilgan transport sohasidagi ilmiy loyihalarni, demak, dastlabki ekspertizadan o'tkazish bu bizani normal ishimiz bo'lgan. Buni yutuq deb aytmayman. Bundan tashqari, demak, 3 ta skopsga maqola chiqardim ilm bo'yicha. 3 ta kandidat. Bu tematikada mavzuda chiqardingiz. Mavzulari, demak, yuqori tezlikda harakatlanadigan podvijnoy sostavni dinamikasi bo'yicha. Va uni konstruksiyani elementlar, ya'ni mustahkamlikka, umrboqiylikka sinash, ularga yangi metodlarni qo'llash, kompyuter texnologiyalarini qo'llash bo'yicha qilingan 3 ta ilmiy maqola, demak, Scopus bazasida qayd etilgan Q3 ratingdagi jurnallarga chiqarildi. Hozirda, demak, bundan tashqari 3 ta nimani kandidatski minimum deydi, o'zbekchasi malaka imtihoni. Shularni topshirdim, xudo xohlasa yaqinda IMO'ga chiqaman. Mustaqil tadqiqotchisiz. Albatta. Albatta, chunki. Xo'p, endi Buxoroga topshiryapsiz, Buxoroga ketgan niyatingiz demak bor, o'z Toshkentda qolasizmi? Qolasiz, muammo u yoqqa undan qilishga? Uylardan muammo yo'q. Yo'q, o'zim Buxoro viloyati Rishdon tumanida tug'ilganman. Qaytishimning ham asl sababini aytish mumkin. Otam Toshkentga moslasha olmadi. Zotan u Germaniyaga moslasha olmagan, Toshkentga moslasha olmadi. Shuning uchun o'zim qaytganman. Yo Muhammad Tog'noldiga boradi, yo Tog' Muhammad Tog'iga boradi. Hoz mana o'z devonda ekan bu Buxoro shahrida u borib ishlash nimasiga 40 km 1 soatlik yo'lda. Mayli, har. Ha, yana bitta savol, mana ko'proq asosan transport yo'nalishida ishlagan ekansiz, endi hozirgi topshirayotgan lavozimingiz asosan bu biznes vakillari bilan ham ko'proq ish faoliyatingiz bo'ladi, ya'ni olimlar bilan biznes o'rtasida bir ko'prik bo'lib yurishingiz kerak bo'ladi. Sizga qiyinchilik tug'dirmaydimi? Keyin biznes loyihalarini yoki mana startup loyihalar bilan ishlashda nima ko'nikmingiz bormi sizga? Ozgina emas, yaxshigina 10 yillik, yaxshigina 10 yillik Germaniyada yig'ilgan tajriba bor. Shuni aytib bera olasizmi? Qanaqa tajriba? Demak, bu yozilmagan ekan. Chunki uni u sistemaga kiritish iloji ham yo'q. Shuning uchun o'zingizdan eshitdim. Men Germaniyada Sachsen Kraft Friedrich Zaffen konsernida ishlaganman. Demak, u konsernning butun dunyoda bir qancha filiallari bor. Jumladan, ishlab chiqarishni va texnologiya transferini biz, masalan, Hindistonning Hyderabad shahrida o'zimizda filialimiz ochdik. O'shanda men texnologiya transferida qatnashganman. Bu texnologiya transfer degani dastlabki o'sha Hindistonning Hyderabad, ya'ni Hindistonning o'zini ichki bozorini o'rganish, u yerdagi texnologiyalar bilan tanishishdan boshlab to kadrviy potensialni ta'minlab berishgacha. Ya'ni texnologiya transfer qilinganda dastavval o'sha yerdagi bozor o'rganiladi, ishchi kuch o'rganiladi, u yerdagi mamlakat salohiyati, undan keyin texnologiya transfer qilinadi, undan keyin kadrlar tayyorlanadi.
Chexiyada ham ishlagansiz-da? O'sha Chexiyada chex tilini bilarkansiz. Ha, Chexiyada yashaganman. Endi men yashagan shahar Germaniyaga bir 10 kilometr bo'lgan chegarada bo'lgan. Men asosan Germaniyada ishlayman. Ha, Friedrichshafenga district bilan borganman, ya'ni sujet komandir. Pilsen, Zapadniy Germaniya Nuremberg bilan biz chegaradosh bo'lganmiz. Nuremberg. Tushunarli. Savolingiz. Javob savol. Tijoratlashtirish mana asosiy anaqasi. Sochun biz bir chuqurtir bo'ldi, tijoratlashtirish shu ertaga nima qilan ko'rib chiqishdi. Hisob kitob, biznes plan, monitoring, muammo to'g'ri bilasiz. Men dastavval biz oldin ham qilganmiz. Dastavval ixtiyoriy ilmiy yoki texnikaviy loyihani yutug'i bozorni o'rganishdan boshlanadi. Agar mani qilayotgan narsa, misol uchun qo'pol qilib aytganda, O'zbekistonda men ruchka ishlab chiqarmoqchiman. Agar men buni texnologiyasini olib kelib, men ruchkam 15 so'mga chiqadigan bo'lsa, lekin Xitoyning o'zida men 5 so'mda ruchka oladigan bo'lsam, menga bunaqa yangi naukani kerak yo'q. Misol uchun. Chislo pinichiga teng. 3-4. Так, тихо, товарищ. Я на саволе барма. А за нато здесь савол барма? Bular boshqarma boshlig'i Buxoroda. Sizga yashirsiz, mening ismim Azamat Naymi, men Buxoro viloyatining milliy boshqarmasi boshlig'iman. Savolim bor edi, savolim shunday iborat, endi Buxoro viloyatiga kelyapsiz, olmaga. Endi Toshkentda o'quvchilik faoliyatini yuritasiz, Germaniyada chaqsi sektorda ham ishlagansiz, endi Buxoro viloyatini o'ringa tushadigan bo'lsak, Buxoro viloyatida tijoratlashtirish loyihalarini ko'paytirish uchun, startap loyihalarini rivojlantirish uchun nima ishlar qilishimiz kerak? 1 2 3 deb fara berib bilasizmi? Shaxsiy fikrim, agar venture fondlarimiz bo'lsa, venture masalan, men agar startap loyihasi yaxshi loyiha bo'ladigan bo'lsa va nima qilinadigan bo'lsa, moliyalashtiriladigan bo'lsa, men faqat buni qo'llab-quvvatlagan bo'lardim va birinchi men shu yoshlarga yoki ilm sohasi vakillari bilan birinchi uchrashuv boshlagan bo'lardim. Ya'ni Buxoro viloyatida hozir demak, ikkita potensiali bor, men to'rtmasini ayta olaman, potensiali bor institut bor. Bittasi bu Buxoro oziq-ovqat va yengil sanoat instituti. Bu yilgi O'zbekistondagi institutlar reytingida 50-chi o'rindan 30-chi o'ringacha chiqdi. Ya'ni bu bunaqa prorif hali bo'lmagan Buxoroda. Ikkinchisi irrigatsiya instituti, ya'ni bu oldin irrigatsiyaning bir filiali sifatida faoliyat yuritardi, hozir institut maqomini oldi. Men har doim o'zimizdan chiqadigan xomashyo asosida ilm qilishni tarafdoriman. Bitta gapingiz yoqdi menga. Agar shunda ertaga ishlaydigan bo'lsangiz, nepasiyasiyaman, tijoratlashtirishman, kuratorman, xullas xabaringiz bor. Faqat vazirlikka osilmasdan juda to'g'ri aytdingiz, venture fondlari boshqa turlarni qidirishga harakat qilishingiz kerak. Xorijiy naqalar. Xorijiy, tijoratlashtirish startap loyihalari bo'lmas. O'shalarni agar siz boshqa mablag'larni tijoratlashtirishga u vazirlikka yuborib topshirasiz. Lekin juda to'g'ri aytdingiz, shu birinchi o'rinda venture fondlar, boshqa istochnik finansirovaniyalarni topib yoki transferlarni topib, agar shuni qilsangiz, marrasizlik. Jahon banki bilan biz bir nima qilib ko'rgandim men. Ba'zilarda ishlagan paytimda Jahon bankida o'sha venture fond ochilindi. Jahon bank bilan shuni anaqasi. Qildik, munis bor hozir. Rost aytamanki, ana fikringiz to'g'ri yo'lda, faqat vazirlikning puliga osilmasdan. Ya albatta, chunki maqsad agar ilmni orqasidan pul qilish keladigan bo'lsa, ixtiyoriy sredstvani qo'llash kerak. Har qanday u mahalliy bo'lishi mumkin, u davlatniki bo'lishi mumkin, u xususiy kompaniyaniki bo'lishi mumkin, u chetniki bo'lishi mumkin. Lekin asosiy maqsad o'sha naukani realizatsiya qilib foydalanish. Kimnidir ishlik qilish, kimnidir demak naukasini
Amaliyotga joylashish maqsad. Bo'ldi, mana savolim bo'ldi. Buxoroda ikkita dediz, o'sha tibbiyot anaqa ham Buxoroniki kuchli hisoblanadi, juda ham tibbiyot anaqasida, va haqiqatan Buxoroda potensial o'zimizcha Buxoroda ham doim aytamiz, Buxoro potensiali juda ham. Boshqa viloyatlardan ko'ra Buxoro potensial bo'ldi, chunki fundament zo'r bo'ldi. Fundament zo'r bo'lgan. Bo'lsa da savolim yo'q, Olimjon. Mana bitta savolim bor. Davlat. Men endi asosiy nimam, shu suyagim shu 25 yoshdan keyin Germaniyada qotgan. Ish narmirimning ninarmirimni. O'yla yaxshi gapiringlar. Menga asosiy nima shu? Vazirlikda. Qani, ish. Olimcha bu vaziyat bor shu paytda. Shu, ish. Point. Bo'lsa. Rahmat kattakon, vaqtingizga rozi bo'linglar. Siz ham savollaringiz bo'lsa. Siz shu, nima vaqt ekran bo'ladi? Rahmat, rabochiy paytda. Siz ham. Kechki tushsam bo'ladi. Da? Da. Ha, rahmat. Ne? Ne, kutdim hozir chezdesin. Anaqani boshlaymiz ham Buxoro tugadi, Azamat Buxoro tugadi, dedi. Telefonlashib ana qilamiz o'zi. Da, hozir anaqa dalshi bizdan suhbatimizda bor. Boshqa boshqalarni. Rahmat sizga. Boshlaveramiz atajon. Da. Chaqiraman. Ha, da. Muhtamaga chaqiring. Chiqib ketdilar. Muhtamaga chaqiraman birinchi. Inson bo'lmaydi, fikr qil. Montaj bo'ldi. 10 yil Germaniya rabota. Mercedes anaqasi bo'lgan nomer 1 medal. Standda o'tib turgan ana top robotniklarni osadi-yu. Zo'r, zo'r bo'ldi. Assalomu alaykum. Intellektual mulk obyektlarini foydalanish tartibi bo'limiga bosh mutaxassis lavozimini topshiribsiz. Hozir Nazirlik rivojlanish vazirligi markaziy apparati boshqarma boshliqlari suhbati to'xtaldi. Yuridik bo'limi boshlig'i va kadrlar bo'limi suhbati o'tkazdi. Qisqa o'zingiz tanishtiring, familiyangiz va ish faoliyat bo'yicha ma'lumot bersangiz. Sizga hozir faoliyatingiz qanaqa, nima qatta ishlaysiz? Masalan, vazifalar nima, o'sha ish jarayoningizda qanaqadir yutuqlarga erishgan bo'lsangiz, ikkiga mana shu lavozimni vazirlikni nima uchun tanlaganingiz? Gapirib o'ting. Rahmat. Son jumlaya dostum, paladınlığı dostum. Son çeşitli yılına. Tabi sonan paladınlığı seçtiğine. 2018'in çektiği gelmesi. 2018'in çektiği gelmesi. 2018'in çektiği gelmesi. Sırf kıvalı bir iki gelmesi. Doğru, doğru. Ya, katro yapın. Katro yapın. Katro yapın. Xitoy viza, Xitoy va Arabistonga viza padishga nimasida ishlaganman. Shu bo'limda. Men mana qarang, hozir chiptam mumkin topshiribsiz-da. Yuridikam razvani boshqa chiptam mumkin umuman ishlamagan. O'zing chiptam mumkin nima bilasmi? Intervyu faoliyat bilan tanishdingizmi yo'qmi? Bo'lim faoliyati bilan, bizani ministerstvaning faoliyati bilan tanishdingizmi? Internetda o'qidim. Nima vazirlik to'g'risida vakansiya bor ekan, o'sha bo'yicha topshirdim. Nima vakansiya? Juda ham chuqur ana bilimga ega emasman, intellektual mulk bo'yicha. O'sha tushuncham, tushuncham bo'yicha o'sha ilmiy rivojlanish, ilmiy taraflama qanaqa bir rivojlanish nimalar bo'ladigan bo'lsa, shuni tatbiq etish ilm fanga mo'ljallangan. Asosiy nima deb o'ylayman? Innovatsiyani o'rganish. Innovatsiya. Xo'p, savdo sanoat palatasida ishlagan ekansiz. Mana sizlarga member bo'ladi-ku, ular o'tirmaydi. A'zo bo'ladi, boshqa nechta a'zo bor savdo sanoat palatasida? Hozirgi kunda aktiv 5300 ta a'zo bor.
aktif pasif ko'rinishda 28 mingdan ziyod a'zoyar. Endi mana qarang, shu a'zolarni ko'paytirish uchun yoki umuman tadbirkorlik faoliyatini bizda rivojlantirish uchun nima taklif bergan bo'lardik? Monitoringlar kansi boshliqlar kansi. A'zolarni ko'paytirish uchun bizda hozir savdo sanoat palatasiga berilgan ustugalar juda ham kam. Asosiy ustuga davlat xizmatlari markaziga o'tib ketgan. Bizada faqat yuridik taraflama sudlarda himoya qilish bor. Keyin eksport import bo'yicha xizmatlarimiz bor. O'sha nima Arabiston, Xitoy davlatiga vizaviy poddeshka uslugamiz bor. Palatada uslugani ko'paytirish kerak, tadbirkorga bo'lgan imkoniyatni yaratish kerak. Masalan, qaysi uslugani? Hozirgi kunda dehqonchilikka ko'proq e'tibor berilyapti. Birja nimasini palataga o'tkazgan. Birja ish faoliyatini 100% emas, uni ham ma'lum bir foizini o'tkazgan treyderlik vazifasini. Mana sudda himoya qilamiz biz tadbirkorlarning faoliyatini, haqqlarini. Sudga ishlarni oshirayotgan edi o'sha klient degan tadbirkorlarni himoya qilish maqsadida sudga oshirayotgan. Qancha bor boj to'laydi? Davlat boji tadbirkor to'lamaydi. Yo'q, sizlar biz to'lamaymiz. Biz shunaqa qonun bor. O'shani olib kelmaydi, o'shani gapiradi. Bu bo'yicha bo'lsa qancha bo'lmasa nima yozasiz? Bo'lsa 2% to'laydi. Bo'lsa har kuni kredit ishga bo'lsa. Agar tadbirkor palataga a'zo bo'lmasa, umumiy nimadan summadan 2% to'laydi. Agar palataga a'zo bo'ladigan bo'lsa to'lamaydi. Palataga a'zolik uni kategoriyasiga qarab a'zolik badal to'laydi. 1 yillik mikro, mali va nima yatti yirik korxonalarga bo'linadi. O'zlarining minimalkasi bor, yatti eng pasti 1.5 minimalka, 1 yillik guvohnoma beriladi. O'sha guvohnoma orqali sudlarga da'vo kiritaveradi. Eng balanti 400 minimalka yirik soliq to'lovchilar. Bitta savol bor. Tadbirkorlar monitoring. Qonunchilikda bir ularni qiyinchilik tug'dirayotgan bir uchta muammo aytib bera olasizmi qonunchilikda? Qonunchilikdan uni bilmayman, lekin tadbirkorga eng asosiy muammosi birinchi bu yer, bank krediti va suv masalasi. Hop, endi mana bo'pti, ketdik. Yerni hal qilish uchun nima qilishimiz kerak? Bank krediti hal qilish uchun nima qilishimiz kerak? Qani ayting. Yerni hal qilish uchun yer aksionga o'tib ketgan. Palataga faqat ular yozma murojaat qiladi, biz hokimiyatga chiqib, yer aksionni o'sha chestni o'tishiga yordam berishimiz mumkin, lekin chestni yerni olib beradi deb hech qanaqa vakolati yo'q. Shuna to'g'ri, bu tizim to'g'ri qilingan. Yo'q, u tizim to'g'ri qilingan. Hozir shu vakolat TPPga bersin, do'stmisiz? Yo'q, qiyin. Mana yo'q, mana qiyin deysiz, xo'p. Shuna yechimi bormi? Yechimi aksionda, aksion to'g'ri ishlasa bo'ldi. Bo'ldi. Ikkinchi masala, nash, muammo emas. Aksion tak to'g'ri ishlayapti. Keyingisi. Mana siz aytasizki, bank krediti, qani kredit problema dedi bilaman. Boshqa nima taklif beradingizki, strategiyasi faqat yechimi bilan. Kredit bo'yicha muammo bo'lmasligi uchunmi? Yo'q, mana muammo dedingiz-ku, siz aytdingiz, tadbirkorda. Olish muammo, olgandan keyin to'lash muammo. Bizada masalan, hozir har yilning avgustida prezident ochiq muloqot bo'ladi tadbirkorlar bilan. Pashti 85% kredit bo'yicha kelyapti. Kreditni ham qanaqa muammo deydi? To'la olmayapman. Kredit bo'yicha nima qarang, kontr savol beraman. O'tganda hisob kitob qilib boshqa qilib olgan bu hisob kitob qilib oladi, lekin o'sha hisob kitob bo'yicha ishlamaydi-ku kredit. Boshqa narsaga yo'naltiradi. Shuna u not. Yo'q, uni ishku, unashi kasbi bu. Lekin 85% murojaat bizga o'sha bank kredit bo'yicha. Shunda mana Samet, nima qilishimiz kerak shu kredit tizimini bizda tadbirkorlarga? Mana hozir 28%mi? Nima? Kredit tadbirkorlar, bu 24% mana 14%dan qat'i nazar stavkasidan ham har xil nima miqyosda. Buni yechimini so'rayapsiz, tushundim. Yechimi yo'q, muammo qilib qo'ydingiz-da, o'shani so'rayman. Muammo qilib qo'ydingiz. Muammo qilib qo'yganingizga o'shani sizdan so'ramoqchi edim. Nima taklif berasizki, nima qilishimiz kerak o'zi? Mana o'zi kredit tizimi o'zi muammo haqiqatdan. Nima taklif, nima yechim bor buni? Buni yechimi hech qanday tadbirkor to'lamas yechimi yo'q. U faoliyatini yurgizish kerak bo'ldi. Faoliyatiga men kredit olgan bo'lsam to'la olmasam, to'g'rimi? To'g'ri savol-ku. Faoliyatini yurgizishga murojaat qilyapti. Pulni to'lanaman deyapti, lekin boshida hisob kitobini qilib, boshqa pul qilyapti, shuni to'g'rimi? Qarang, mana savolingizga bitta nima aytaman. Kreditning asosiy muammosi nimada bo'lyapti? Mana mayda shuda summaga e'tibor berilmayapti. Asosiy milliard bo'yicha ketyapti. Milliardni kim oladi? Yirik soliq to'lovchilar oladi. Nimaga?
chetdan investitsiya nimadir olib kelish, tovar olib kelish. Ularda hozir bitta eng nimasi qiyin vaziyati bojxona to'lovi. Yaqinda bizga qaror chiqardi bo'yicha bojxona to'lovini ozod qilasiz import kelayotgan narsa. Endi balkin unchalik muammo bo'lmasligi mumkin, bojxonani yaxshi yengib qo'ydi. Bojxona to'lov bojxona to'lovi bor. Har bir olib kelgan mahsulot bilaman, o'sha to'lovni pasaytirib qo'ydi hozir. O'sha endi yechim bo'lishi mumkin. Agar tadbirkor yana boshqa maqsadga yo'naltirmasa. Intellektual mulk bilan yo'q, bilmasdim. Intellektual mulk bilan programma takliflar, programmalar, o'zlarga muammolardan qadar muammolar to'g'risida yoki uni yechimiga qaratilgan takliflaringiz bor. Intellektual mulk bo'yicha o'zim to'g'risi birinchi nima topshirganimda ko'rdim, qanaqa vazirlik ekan, qiziqdim. Qiziqishim bo'yicha men o'yladim buni, mani fikrim endi asosan yoshlarni ishlab chiqarish, qanaqadir izlanish, nimalarni yoritib berish vazifasi deb o'yladim. Mana shu vazirlik, innovatsiya vazirligini asosiy vazifasi yoshlardan chiqayotgan talablar aniq nima ishlab chiqarish, qanaqadir intellektual mulk bilan ishlab ko'rmaganmisiz? Yo'q, ishlar tarafdan nima ham chunki savdo sanoat palatasi bilan juda ko'p tezni ishlashadi. Har xil o'sha tovar belgilari bo'yicha nimalarda palatalar bilan shu modeli operatsiya topshirishadi. Shunda savdo sanoat palatasi ko'pchilik ishtirok etadi. Shunga men sizga xabaringiz bo'lsa kerak deb savol nima qildik. Bu yerda bizda ana yuridik byuro bor, asosan shular bilan ishlashgan bo'lish kerak. Men yuristman. Bizda yuridik ixtironi obyektlari, subyektlari tashkil ixtiro bo'yicha deb o'ylayman, innovatsiya vazirligini faoliyati asosan yoshlardan chiqayotgan mana shu ixtirolar bo'yicha tushunchangiz yo'qmi? Hozirda mana ixtironi obyekt kim bo'ladi, subyekt kim bo'ladi, qanaqa qilib u ixtiro qilinadi, uni qanaqa qilib himoya qilinadi, keyin joriy qilish masalalarida qanaqa muammolar bor, shular bormi degan so'rayman. Ixtironi inson qiladi, ilmiy izlanishdan kelib chiqadi. Bu kitobiy tilda tushuncham yo'q-u, lekin o'zim fikrlash nimamda bor. Hali ichiga kirmaganman. Rahmat. Sonuncu ilon ma'lum qilamiz. Rahmat. Kings kirsa. Bu chiqmasin, lekin bu yerda yaxshi ekan. Keling, salom. Bu funksiya funksional desa yaxshi bo'ladi. Hey, tinglamaysiz deganlar. Bizga yo'naqilar istadi. Yo'q, boshqa so'z bilan. Ha. Salom alaykum. Zoom chachamasdan izoh mumkin bo'lsa topshiribsiz. Salom. Tak, innovatsiya nima degani? Innovatsiya yangi ishlamalarni amaliyotga joriy qilib katta iqtisodiy ijtimoiy samaraga erishish deb innovatsiya bo'ladi. Mustaqillik bo'yicha ixtironi obyektlari, subyektlari ixtironi obyektlari ixtironi obyekt ya'ni patent bo'ladigan narsalar hisoblanadi. Bu qurilmalar, moddalar, aql tarkiblar, mikroorganizm shtammlari, yana usullar kiradi. Subyekti sifatida biz ixtironi muallifini va patent egasini tushunamiz. Ixtiro subyekti sifatida. Tijoratlashtirishning ish turi bor. Tijoratlashtirish. Tijoratlashtirishi mexanizmi. Bor. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri shartnoma orqali tijoratlashtirish, keyin litsenziya shartnoma orqali tijoratlashtirish, keyin korxona ochib tijoratlashtirish yo'lga qo'yilsa bo'ladi. Mana litsenziya deb rasmiy pozitsiya bilan detsentral patentlardan nima deyapsiz litsenziya bo'yicha? Hop, litsenziya shartnoma bo'yicha royalty. Patent olindi. Patent olindi, lekin aynan ishlab chiqarishda imkoniyati yo'q, korxonasi yo'q, yo'q bo'lmasa moddiy tomondan qanaqadir
yetishmovchilik kamchilik bo'ldi. Shu joyda biror bir korxona bilan kelishilgan holda, yoki bo'lmasa yangi ochiladigan korxona bilan investor topib kelishilgan holda, u o'sha korxona fond ustami fondiga o'zini intellektual mulkka bo'lgan nimasini qo'yadi, patentini qo'yadi. Investor o'zini nimasini moddiy tomondan ta'minlaydi. I litsenziya shartnoma asosida ular ishlab chiqariladi. Endi qoida o'zlari o'zaro kelishuv nimasi bo'yicha ajratiladi, taqsimlanadi. IP centerda ishlagan ekansiz, nima qilganingiz shu yerda? IP centerda stol konsultatsiya bo'lardi. U yerda aynan shu nimalar bilan ishlanardi, patentlamoqchi bo'lgan talabalarni topshiruvchilar bilan ishlanardi. Biz o'zimiz amaliy yordam ko'rsatar edik patentlarni registratsiya qilishga, nimasini, talabnomalarni registratsiya qilishda topshirishda amaliy yordam ko'rsatar edik, kerakli konsultatsiyalarni berib, yo'nalish ko'rsatardik. Qarang, bitta savol mana ishlagan faoliyatingiz bo'yicha patentlarni arizadan chiqish muddatlari qanaqa? Misol uchun ixtiroga qancha muddatda javobi chiqadi? Keyin nimaga? Ixtiroga ariza topshirilgandan keyin 2 oy davomida u rasmiy ekspertizadan o'tkazildi. 2 oyda siz talabnomangiz qabul qilinganligini, ular ko'rib chiqqanligini, kamchiliklari yo'qligini guvohnoma berishadi. 18 oydan keyin mohiyatan ekspertiza boshlanadi. Endi bu yog'i agar muammo bo'lmasa 18 oydan keyin ekspertiza boshlanganda patent olish jarayoni tez bo'ladi. Agar qanaqadir yozishmalar ketadigan bo'lsa, u talabnoma topshiruvchining o'ziga bog'liq bo'lib qoladi. Har yozishma ko'paygan sari muddat cho'zilib ketadi. Tushunarli. Bakalavrni bitirgansiz, magistraturaga o'qishdan shu продолжить образование bormi? Endi bakalavr qilmaganman, magistraturaga o'sha paytda bo'lmadi, endi buni qolsaman. Topshirsam harakat qilaman. Topshirsangiz уже bir stavkada ishlaymiz bo'ladi bunda. Yoki nashr shu. Zavod. Bo'ladi. Patentlarni ro'yxatga olganda davlat tomonidan Bu işte. Innovatsiya vazirligining fondi orqali aynan patentlarni tashqarida xorijiy davlatlarda ro'yxatdan o'tkazishga amaliy yordam beriladi, davlat boji to'lab berilishi, chetdagi davlat boji to'lab berilishi haqida xabarim bor, buni o'qiganman. Lekin aynan ichki nimaga o'zimiz O'zbekiston Respublikasi hududida davlat boji to'lab berish haqida xabarim yo'q. Bu o'sha to'lis to'lis chetdagi ro'yxatdan Nima konsultatsiyada ishlaganimda juda ko'p holatlarni ko'rganman. Patent olish uchun kelishadi, talabnoma topshirish maqsadida kelishadi. U ishlamalardan ko'rib chiqamiz. Ma'qul narsalar ko'p bo'ladi, lekin
aynan davlat bojini to'lashga kelganda oddiy o'qituvchi yoki oddiy bir nima qiynalishi mumkin davlat bojiga. Shuni mana chetda to'laverishi joriy qilinibdi. Nima uchun O'zbekistonning ichida ham aynan shunaqa kelajagi bor qabil nimalarga loyihalarga qabil olishda ko'maklashdi. Davlat bojini to'laverishi yo'lga qo'ysak qanaqa bo'ladi? Men o'zim shuni aytsam, juda chiroyli yaxshi loyihalarni ko'rganman. Loyiha emas, aynan patentlarni nimasini ko'rganman. Chizmalar, chiptojlar, aksiyalar hammasini olib keladi. O'tirib tanishib chiqqaningizda hammasi ma'qul. Lekin patent olish uchun davlat boji to'lanadi. Lekin ular patent olmasdan joriy qilsam ertaga menga qanaqa himoya bo'ladi deydida, ko'pchilik yana narsalarni yig'ishtirib olib ketib, shu bilan qaytib ketishmaganlar juda ko'p. Savol bor mi? Yo'q. Hay rahmat. Rahmat. Suhbat natijasi e'lon qilinadi. Xo'shish, qarang. Bu kim keldi? Rahmat. Bo'ldi bu tushunmadim. Kim? Ani atkazdi. Atkazdi. Sizga kelmadi. Ozoqlarda dedi, telefon aldi. Hozir yana telefon oldi. 8 soat. Hatto yana Zoom'da ham bir de Zoom